Guldek singlimni hayotini xarob qilding. Xiyonatlaringdan siqilaverib adoy tamom bo'ldi singlim bechora. Iflos, xotinboz. Sening hayotiga burningni tiqmasdan o'zingni hayotingda yashagan. Sening uchun jonimni berishga ham tayyorman. Men uni opasiman. Sening o'zi sanni meni yoqtirgan hayronman. Agar boshimdan zar sochsa ham sandagi xotinbozga erga tegmasdim. To'g'risini aytsam, seningda ko'nglim yo'q. Men ham xuddi senga o'xshab adashganman. Mana sen ham eringdan ajrashding-ku, to'g'rimi? Odamzod borki, hammasi adashadi. Eringdan ajrashib, ayol boshing bilan bolalaringni boqishga qiynalayotganingni ham bilaman. Mana pulni ol. Kamchiligingni ishlat. Bolalaringga issiq kiyim olib ber, maktabiga to'la. Seningga keladigan bo'lsa, unda ko'nglim yo'q. Mani ko'nglim senda. Men seni yaxshi ko'raman. Bolalaringga o'zim otalik qilaman. Qo'rqma, Toshkentda yashamaymiz. Chet davlatda yashaymiz. Hammasiga qurbim yetadi. Hozir bu hazilmi? Hazillashayotganim. Menga erga tegasanmi? Besh minut oldin sening uchun jonim berishga tayyorman deyotding. Qo'lingga $500 pul berib erlik qilaman desam, o'zingni menga baxshida qilvording-ku. Naqadar arzon odamsan. Qani menga aytchi, pulga sotilmagan yana nima qoldi?